Assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan Sanemi Gaming. Do'stlar, ana Qoravoy qani? Qoravoy. Qoravoy. Qoravoy hozir kirish kerak edi. Ko'rinmayapti Qoravoy. U Qoravoyda tan olinglar, ha. Qoravoy. Kirsangchi, Qoravoy. Qora negrda o'zi. Negr. Mayli, u qaytguncha man gilam uchun jun yig'ib turaman. Keyin unga itta ish buyuraman, qarab turinglar. Shunaqa ish buyuraman. Ikkinchi Minecraft o'ynamaydigan bola. Anta g'orga o'xshash narsa bor, o'shani men kovlaganman. Mana, mana, mana. Mana, qora negr. Ey, qara. Sen kechikding kirishga. Shuning uchun uy tepasida ani ortiqcha bo'lib turibdi-yu, zina. Uy tepasidagi zinalar. Xuddi o'shalari borasan-da, olib tashlaysan. Qoq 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 qoq. Olib tashlaganingdan keyin tosh olib kelasan bazaga. Nechi stack? 5 stack. Menga mana shu Qum olib kelasan. Menga chuchib qo'yishdi mana shu. Temir лопатка olaman, boraman, ketaman. Ko'paytirish qobiliyatim esimda. Na, olmos qidirishga ketdim. Бля, olmos shaxtada topolmaysan. U men 2 yil qidirsam ham ikkita topolmadim. Temir naqadar topolmadim. Man topa olaman, sen topolmaysan. Temir topdim, bechoram lavaga cho'ktirib qo'ydim. Ajab bo'pti. Meni ko'ta qo'shmalanayotganga o'xshayapti. Ishton yasab olay. Do'stlar, kanalga obuna va like bosib qo'yinglar. Onasini yemsin. Mana qo'yib ketaveramiz. G'orga borsam videoni davomini olaman. Do'stlar, mening ana nima deydi, maqsadim o'zgardi. Daraxt kovlashim kerak. Yarim blokli. Do'stlar, hozir biz uxlayveramiz. O'rmondan zo'rg'a chiqdim men. Uxlayapmiz, nimaga? Monster deyapti. Uxladim men. Voy, qo'y. Men tarafga qo'y. Mana. A biz legendamizni ko'ryapsanmi? Uyimizmi? Yarmi yo'qligi. Qo'yib berish kerak edi. Yotog'imni qaytar. Senda. Manigini olmaysan. Nimaga sen bitta joyda uxlagin? Chopayotgan edim. Rahmat. Arziydi. Bo'ldi endi. Yarimtali bloglar nimadan qilardi? Ha, taxtadan. Bilaman. Verstax qilsa bo'larmidi? Yo'q. Ha. Men ketdim, men ko'chadagi narsalarni olib kelay. Tiqilib yotibdi. O'zi ham. Narsalari. Ye, sig'may qolibdi. Namcha ko'p, Kirmay tur, kirmay tur. Men bir ikkita narsalarni olib olayda. Ay, pechkadagi narsalarni olasan. Dur. O elementardan narsalar yo'qolishi bor. Dur nima degani? Dur nima degani? Ay, olasan dur. Nima degani o'sha dur? Olasan. Do'stlar, mana uyimizni tepasini ham bitirib oldik. Ancha urishadigan bazacha ham qurib qo'ydim. Skeletlar hujum qilsa. Hozir menga somon ber, somon. Bitta somon ber. Sen urug'ini ekyapsanmi? Ha, bo'ldi. Xazinamiz qayerda edi? Qaysi birida, birinchisidami, ikkinchisidami? Men hammani sen o'zing tarafga qo'yib olgan ekansan, a? Sen tarafga. Bir ikkita axlatlarim senikiga qo'yib qo'ydi. O'shaning uchun hamma narsa menda turyapti. Kerak emas narsalarimni. Bu ham kerak emas, bu ham kerak emas, bu ham kerak emas. Keyin tosh narsalar kerak emas. Zumrad kerak emas, cho'chqa go'shti kerak emas. Bu ikkita suyak kerak. Keyin ikkita Bitta suyak bor ekan. Keyin mana bu ham kerak emas menga. Mana bu ham kerak emas. Mana bu ikkalasi ham kerak emas. Xo'p, patta ham kerak emas. Patta nima qilsa bo'lardi? O'q. Nima u oq? O'q. O'q patdan qiladimi? Partam kerak-da. Xo'p. Part, o'q, грабли. Pat bo'ladi, part bo'lmaydi. O'shada. Bizda bitta bor. Nima? Ha, qo'yib qo'y joyiga. Man somon olay. Man ketdim qo'yib olib kelishga. Men грабли to'plashga. O'zi kelardi-ya. Anoqisi. Ha, sekin olib kelasan kerak. Ha, bu yoqda mol bor aytgancha. Mol ham kerak. Sen mol bilan qo'ylar uchun ferma qur. Mol bilan qo'ylar uchun. Mol bilan qo'ylar uchun ferma qur. Aha, hozir chiq olay. Chiq. Ha, hozir quryapman. Uyimiz yoniga quryapman o'zi. Ha, ikkinchi yoniga qur. Mollar qayerga ketgan? Mol mana tarafda bitta bor. Bitta bor. Ikkinchisi kerak. Ko'paytirish kerak uni. O'zi bu Minecraftda ko'paytirsa bo'larmidi? Bir-birini. Ha, bo'ldi. Yurakchalar chiqadi. Kattaroq lan. Kattaroq qil. Ha, bo'lsa. Kattagina qilaman. Men sigir qidirishga ketdim unda. Sigir, qo'y. Do'stlar, bitta qo'y va bitta mol topdim. Ye. Tushlaring. O'lmalaring, o'lmasdan tushlaring. Menga o'xshab dovdirlanmasdan ketdik. Bular uchun alohida ferma qurib qo'ydingmi? Da. Kattami? Normalniy bo'lsa kerak qara. Yo'q, qo'y qolib ketdi. Yo'q, qo'yjon. Ketdi. Ikkalasi ham oldimga yetasin, bo'ldi, ketdik. Yana bitta qo'y ko'rsang ayt. Ko'paytiramiz. Mol bo'ladimi? Bitta. O'sha bitta mol kerak edi menga. Bitta mol topdim. Sendagi bitta mol kerak. O'sha olib kelaman. Qayerdasan? Baza tarafda. Ismimni ko'rdingmi? Qo'y ko'rdim. Sen ekansan. Men olib kelyapman. Seni qo'y deb o'ylab qo'yibman. Nima? Oqga ko'rindingmi? Iflos. Qo'ysan, o'zingsan qo'y. Men qo'raman. Mol bu yoqqa. Men qo'raman. Men oqmanmi? Bu yoqkalarni xavfsiz joydan o'tkazaman. Men molimni olib keldim. Qo'y, qo'y. O'tdan yurma, qo'y. O'tdan yurmalaring. Sekin. Qo'y, bu yoqqa qo'y. Qo'y, qo'y. Ferma qani? Kiradigan joyi qani? Kiradigan joyi oldin. Bu yoqqalaring. Kirlaring. Asal qo'y, shakar qo'y. Yoki. Olib kir. Asal. Asal, ha, yoki. Yoki. Qo'y, iflos. Yo'l to'sib qo'ydi bu. Och kir. Yoki. Maki qabi. Kelaring, kelaring, kelaring. Bizga faqat bitta qo'y kerak. Day. Bola tug'ilsin. Ye. Ha. Bola ham tug'ildi. Bitta qo'y kerak-da. Mayli. Do'stlar, bu videomiz sal kamroq ham bo'lishi mumkin. Chunki ko'chada olyapmiz bu videoni. Ha, aytgancha, obuna va layk bosish esinglardan chiqmasin. Do'stlar, 328 ta bo'ldim. Но hammanglarga rahmat obuna bo'lganinglar uchun. Endirma o'ynashadi. Bitta shapatimga chidamaydi. Bitta emas, 3 ta. Yo'q, 4 ta. Endi yana qo'y qidirishga. Eslasam tog'larda qo'y ko'proq yurardi. Tog'ga borib kelayin bitta qo'y uchun. Borib kelaman-da. Qo'y kerak-ku. Qo'yligi uchun yomon ko'raman-da. Do'stlar, qo'y topolmay o'lib ketmasam bo'ldi. Tog'larda qo'y yo'q bu. Qat'iy nafolatchyapsan? Chunki men tog'daman-da. Juda tog'dasan. Everest tog'idaman shuni. Ha, juda Everest. Everest bilasanmi, qorli tog'. Bunda qorli q harfi ham yo'q. Ha, bo'lsa men tog'daman. Bitta ham qo'y yo'q. Alisher Navoiy tog'idasan. Cho'chqalar tiqilib yotibdi. Cho'chqalar tog'idasan. Qo'y tog'ida emas ekanman. Men kamon uchun ani avvali nimada kolash kerak edi o'zi? Gravliymi? O'shani? Lapatkada. Lapatkada kolasini o'g'li. Qorasi tushadi. Tushmasachi? Ehtimol katta, lekin tushmasachi? Ha, o'zim graviy bilan shug'ullanaman. Sen qo'y bilan shug'ullanaver. Men mol topdim. Molam kerak. Bolasi bilancha o'stiramiz. Bu yoqqa. O mol. Menga debsan, deb o'ylayapman. Voy. Molki. Tez-tez yugurib-yugurib kel. Senga don beryapman. Suzib o't. Bug'doy beraman, tez-tez kel. Somon deganim. Ketdik. Tez-tez. Bu yoqqa mol zotidan bo'lgan. Nima qilyapsan? Sen kimsan? 4 ta tushdi, 47 tadan. Insofi yo'q ekan. Ey. O mol bu yoqqa. O men mol chiqib ketyapti. Eshik yop. Yopdim. Bo'ldi. Всё. A 5 ta gravli yetsa kerak? Yo'q. Nimaga? Просто. O'qimiz ham bor ikkita. Qoq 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 qoq. Uxlab oldi. Qoq qoq qoq. Uxla. Uxla. O ertalab ham bo'ldi. Mazza.